Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Buron Gamer va bugungi videorolikda man sizlarga bitta yaxshi e'lonim bor. Men o'zimga jamoa ochmoqchiman, birga videolar olish uchun выживание serverlarda. Yana nimadirlar. Shu videolar tiqilib yotibdi, faqat bir ikkita odam kerak edi. Hatto bir o'zimga zerikarli, bir ikkita odam bo'lsa mazza. O'shanga kommentariyada Discord serverimni qoldiraman yoki o'zlaringiz Discordlaringiz bo'lsa, Discordlaringizni ham yozib ketsanglar bo'ladi kommentariyaga. Bo'ldi. Keyin yana bir ikkita условия bor. Kanalimga obuna bo'lib, mana shu videorolikka like bosishlaringiz kerak. Va yana kommentariyada Discordlaringiz bo'ldi. Boshqa hech bir kerak emas. Keyin Discordda biroz gaplashib, PvP unaqalar ham qilamiz. Keyin nicklaringizni ham yozib ketsanglar Minecraftda bo'ldi. Ham yaxshi bo'lardi. Bo'ldi. Hammaga xayr do'stlar. Keyingi videolargacha uchrashguncha hammaga xayr.